Ya'ni bemorning bir joydan olib boshqa joyga suyakni ko'chirib o'tish bu autosuyaklar deyiladi. Bemorning fibula suyagidan, ya'ni oyoq suyagidan olinishi mumkin. Biz bemorga qo'shimcha jarohat yetkazdik. Chunki bu qo'shimcha jarohat qanaqa bitadi? Bemor unga qanaqa qaraydi? Autosuyaklarning ijobiy tomonlari nimalar? Boshqa suyak materiallarida bo'lmagan narsa. Ya'ni yashovchan osteoblastlar bo'lar ekan. Osteogenez jarayonini sifatli va tez borishiga yordam beradi. Tish implantatsiyasidan oldin, balki tish implantatsiyasi paytida suyakda suyak yetishmovchiligini bartaraf qilish kerak bo'lsa yoki suyak nuqsonini yopish kerak bo'lsa, suyak materiallaridan foydalangan holda plastik jarrohlik amalga oshirishga to'g'ri keladi. Assalomu alaykum. Sizlar bilan yana bugun Ulug'bek Boymirzayev. Suyak materiallariga o'zi nimalar kiradi? Bunga misol qilib, masalan, hayvonlardan olingan suyak materiallari yoki sintetik suyak materiallari. Bundan tashqari boshqa insonlardan olingan suyak materiallarni kiritish mumkin. Shu bilan birgalikda o'sha davolanayotgan paytida davolayotgan bemorimizning o'zidan olingan suyak materiallari ham suyak materiallarni chekib ketadi. Demak, sanab o'tadigan bo'lsak qaytadan, suyak materiallari to'rt xil bo'lar ekan. Bo'lishi mumkin hayvonlardan olingan bo'lishi mumkin, sintetik tayyorlangan suyak materiallar bo'lishi mumkin, boshqa insonlardan olingan suyak materiallar bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasam bemorning o'zidan olingan suyak materiallar bo'lishi mumkin. Bugungi tanlagan mavzumiz o'sha oxirgisi. Ya'ni o'rta suyaklar haqida gaplashamiz. Ya'ni bemorning bir joydan olib boshqa joyga suyakni ko'chirib o'tish bu o'rta suyaklar deyiladi. Ya'ni autogenik kostni transplantatsiya haqida bugun gaplashib o'tamiz. Yuqorida sanalgan suyak materiallarining ichida eng yaxshisi bu bemor o'zidan olingan suyak materiallar hisoblanadi. Bu materiallar hamisha ham yaxshimi? Bu ham o'zimizga bog'liq. Ya'ni biz o'sha bemorning o'zidan olingan suyakni to'g'ri ko'chirib oldikmi? To'g'ri uni joylashtirdikmi? To'g'ri manipulyatsiyani amalga oshirdikmi? Shularga ham bog'liq bo'lar ekan. Demak, bemor o'zidan olingan suyak autogen suyak yoki bo'lmasam autosuyaklar deyilar ekan. Biz bugun shular haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Autosuyaklar qayerdan olinadi? Olinishi mumkin bemorning yonbosh suyagidan, bemorning qovurg'alaridan, bemorning fibula suyagidan, ya'ni oyoq suyagidan olinishi mumkin. Undan tashqari yuqori jag'ning tuber sohasidan, pastki jag'ning retromalyar sohasidan hamda pastki jag' shoxidan olinishi mumkin. Bundan tashqari suyakning gipertoz sohasidan ham suyak materiallari olinar ekan. Endi suyak materiallarini oldik, ko'chirdik. Biz bemorga qo'shimcha jarohat yetkazdik. Ya'ni bemorning operatsiya qilinadigan sohasi bilan birgalikda boshqa sohasiga ham qo'shimcha jarohat yetkazdik. Bu esa autogen suyaklarning, ya'ni autosuyaklarning kamchiligi hisoblanar ekan. Chunki bu qo'shimcha jarohat qanaqa bitadi? Bemor unga qanaqa qaraydi? Unga nisbatan qanaqa reaksiyada bo'ladi? Bu bizning albatta bemor bilan gaplashishimizga ham bog'liq bo'ladi. Xo'sh, biz yuqorida autosuyaklarning kamchiligi haqida qisqacha gaplashib o'tdik. Endi bo'lmasa, autosuyaklarning musbat tarafidan yoki ijobiy tarafdanlari haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Xo'sh, autosuyaklarning ijobiy tomonlari nimalar? Masalan, shundan ruchka ham olingan autosuyak tarkibida boshqa suyak materiallarida bo'lmagan narsa, ya'ni yashovchan osteoblastlar bo'lar ekan. Shu bilan birgalikda bu suyak tarkibida antigen, begona antigen oqsillarining bo'lmasligi. Ya'ni bular ijobiy xususiyatlar hisoblanar ekan. Ya'ni birinchisi tarkibida yashovchan osteoblastlar bo'lar ekan.
İkincisi, begona antigen oqsillar bo'lmaydi ekan. Shu bilan birgalikda ularda osteokonduksiya va osteoinduksiya xususiyatlari yaxshi rivojlangan bo'lar ekan. Xo'sh, osteokonduksiya bu nima? Osteokonduksiya bu o'sha qo'yilgan suyaklarni, ya'ni bizlar suyakka o'rnashtirdik, joylashtirdik. O'sha joyda qo'yilgan suyaklarda matrisani hosil bo'lishi osteokonduksiya jarayoni deyilar ekan. Osteokonduksiya jarayoni osteogenez jarayonida, ya'ni suyaklanish, bizlar qo'ygan avto suyaklarning suyaklanib ketish jarayonida matrisa hosil qilib berar ekan. Osteogenez jarayonida matrisani hosil bo'lishi osteokonduksiya jarayoni deyilar ekan. Osteoinduksiya jarayoni nima degani? Osteoinduksiya jarayoni bu bizlar qo'ygan suyaklarda masalan boshqa tabaqa suyaklari bo'ladigan, boshqa tabaqa hujayralar bo'ladigan bo'lsa, o'sha hujayralarni osteoblastga o'tishiga stimul berish jarayoni osteoinduksiya jarayoni deyilar ekan. Qisqacha oddiyroq qilib, tushunarliroq qilib gapiradigan bo'lsam, osteokonduksiya jarayoni bu matrisani hosil qilib beradi. İçidagi hujayralar koloniyasidagi hujayralarni osteoblastga o'tishiga stimul berish jarayoni osteoinduksiya deyiladi. O'sha osteoinduksiya osteokonduksiya jarayonlari osteogenez jarayonini sifatli va tez borishiga yordam beradi. Bizlar ko'chirib o'tirgan suyakning o'rnashib ketishi, o'sha joyda joylashib yaxshi suyaklanish, ya'ni osteogenez bo'lishiga faqat yuqoridagi holatlar bog'liq emas ekan. Ya'ni ularga ham bog'liq emas ekan. Boshqa narsalar ham kerak bo'lar ekan. Ya'ni o'rta suyak tarkibida yashovchi osteoblastlar bo'lishi, begona antigenning bo'lmasligi, ya'ni begona antigen oqsilining bo'lmasligi, osteoinduktiv, osteokonduksiya konduktiv jarayonlari yaxshi bo'lishi bilan birgalikda biz qo'ygan joyda qo'ygan suyagimiz qimirlamasdan turishi kerak ekan. Agar o'sha joyga qo'ygan suyagimiz qimirlab ketadigan bo'lsa yoki hamisha qanaqadir bemor tarafidan tashqi ta'sirlar bo'lib tursa, u joyda osteogenez jarayoni yaxshi bitmas ekan, yaxshi bo'lmas ekan. Endi agar biz o'sha hamma aytilgan qonun qoidalarini to'g'ri bajarib qo'ysak, u joyda birinchi, ikkinchi haftalarida qo'yilgan suyaklarda tomirlanish jarayonlari boshlanadi. Ya'ni revaskularizatsiya jarayoni boshlanib ketadi. U bilan birgalikda o'sha joyga qo'yilgan suyaklar periostga, suyakka moslashar ekan. Bu birinchi, ikkinchi haftalarda bo'ladigan holat ekan. Agar qo'ygan suyagimiz yaxshi qimirlamay tursa, osteogenez jarayoni tez va sifatli o'tar ekan. Xo'sh, biz qo'ygan avto suyak qayerdan olinishi kerak va suyakning qaysi qismi ko'proq bo'lsa, osteogenez yaxshi bo'ladi va o'sha joyda hosil bo'lgan yangi suyak yaxshi rivojlanadi. Bizga ma'lum, suyakning ikkita qismi bor, ya'ni uning tashqi qavati, kortikal qavat va suyakning ichki tarafi, ya'ni g'ovak qismi bor. Kortikal qavatda suyakda, ya'ni kortikal qavatida qon tomirlar kamroq bo'lar ekan. Ichki tomonda g'ovak tarafida qon tomirlar ko'proq bo'ladi. Xuddi shunaqa, agar biz suyakning g'ovak qismidan ko'proq olib, ko'proq joylashtirsak, u yerda osteogenez jarayoni tez va sifatli bo'lar ekan. Agar kortikal qavat ko'p bo'ladigan bo'lsa, osteogenez jarayoni ozgina sekinroq kechar ekan. Lekin umumiy olib qaraydigan bo'lsak, boshqa hayvondan olingan suyaklar yoki boshqa insondan olingan suyaklar yoki sintetik suyaklarga qaraganda baribir ham bemorning o'zidan olingan avto suyaklar yoki avtogen suyaklar sifatli va yaxshi natija berar ekan. Shuning uchun ham ko'pincha hozirgi paytda siz operatsiya qilayotgan paytingizda yoki jarrohlik amaliyotini amalga oshirayotgan paytingizda katta ustozlar tarafidan yoki kitoblarda maslahat beriladiki, siz birorta hayvondan olingan suyakka
bemorning o'zidan olingan ultrasuyakni aralashtirib jarayonni, ya'ni manipulyatsiyani amalga oshirish tavsiya qilinadi. Ya'ni maslahat beriladi. Biz shunda, ya'ni bemorning o'zidan suyak olib, qo'shimchasiga ksenol suyaklar, ya'ni boshqa hayvondan olingan suyakni qo'shib, aralashtirib amaliyotni bajarsak, ishimiz sifatli va yaxshiroq bo'lishiga ko'p ustozlarimiz maslahat beradi va kafolatlaydi. Endi bu suyaklar oldingi bu, ya'ni o'sha joyda suyak so'rilib ketishdan oldingi holatiga yaqin bo'ladimi? Ya'ni o'sha suyakka o'xshab mustahkam yangi suyak shakllanadimi? Qovurg'alardan olingan suyak jag'ga o'tkazilsa bir xil bo'lib rivojlanadimi? Yoki oyoqdan olingan suyak jag'ga o'tkazilsa yaxshi bitib ketadimi? Savollar ko'p. Bu savollarga sekin-sekin javob beramiz. Agar siz bu savollarning javobini bilsangiz, kommentariyalarda yozib qoldiring. Biz albatta kutib qolamiz. Chunki bilim faqat biz tomonidan emas, siz tomonidan ham kelishi bizga ancha yordam beradi. Albatta keyin ko'rsatuvlarda sifatli darslarda uchrashguncha. Xayr.